O'zbekiston, Qoraqalpog'iston xalq artistlari ham suhbatlashadi. Estradamizning yorqin yulduzlari G'ofurjon, G'ulomjon, Eshjonovlarni birgalikda Gulroz qarsiylar bilan tanishib olamiz. Bugun chiroyli kun Masakanda diydor kuni. Mehmonlar bor Xorazmdan, Toshkentdan, Samarqanddan, Xitoydan. Kirjon maraka topib. Bularga ham shunaqa to'ylarni qilishni. Azizlarim, biz Buxoroda, Buxoroy sharifda xizmat qilamiz. Bugun legendarniy bo'lmasa ham Rustamov bilan mana Buxoroda ko'rishib qoldik, ustoz bo'lsin. Sizni yaxshi ko'ramiz. Hozir men nafaqat ashula aytgani keldim, bugun men konsert ham ko'rar ekanman, Xudo xolisa. Chunki bo'lmasa gani haqiqiy san'atga shinavanda bo'lgan odamlar juda ham mazza qilishdi. Men o'shanaqa shinavandalardan bittasiman. Bu bo'lmasa gani eshitaman, mazza qilaman. Bu ustozdan ancha narsa o'rganamiz ham, eshitamiz ham, o'zimizga ma'naviy oziq olib keyin ketamiz. Samimiy inson, qalbi ko'p inson, tajribali. Lozim bilamayman, xarakteri zo'r va tajribali. O'zi xushomad edi, Buxoroga xushomad. Sizga ham bir mehmon bo'ling. Oxir bilasizmi, to'yimiz juda ham chiroyli tarzda o'tmoqda. Bugun kechamiz juda ham boshqacha. Hurmatli obunachilar, bugun to'y oqshomimiz zarafshon holda davom etar ekan. Bir-biridan ajoyib bo'lgan ustozoda san'atkorlar, estradamizning yorqin yulduzlari bugun oqshomimizda xizmatda. Birin-ketinlikda ularga navbat beryapmiz. Kechani juda ham ko'tarinki ruhda o'tkazmoqdamiz. Mo'qinur, nima deysiz? Juda ham to'g'ri. Albatta bugungi kechani yulduzli kecha desak mubolag'a bo'lmaydi. Va albatta bugun chiroyli ovoz va ko'tarinki tarzdagi san'atkorlar, sozchilarni hozirlab bergan ustozoda O'lmas Rustamovga va Navo Music guruhiga barcha o'z minnatdorchiligini bildiradi. Shu jumladan biz boshlovchilar ham. Namoyon, ay namon, durdona, durdona. Gulma qilay kunandun zekinu ismoya shirin shirinayno. Her gücüm şanısan Jilma kunat mu ismoya shirin shirinay doldu bido. Ey bo'lsam xonqam zetun labrobadan dolmegasi bekuni jonim jarohat. Canım jarohat bore diger jonim ben ey do'st aman do'st in hamasi